yarım kadam yonga taşay. Bir kadam. Yarım kadam. Hamdi ham yarım kadam. Hoş bulgusu kelin baranın ismi şarifleri. Ve atalarının omlarımla koçkor bek. İsmileri Alamat Han. Allah. İşte tahsir. Atalarının omları... Ataları... Ne mi? Ataları... Ataları kazak gitken tahsir. Hayır, hayır. Bu da rahmeti doğgan bulsun. Allah'a ekber. Sarıq bo'lgan ekanda. Bu teatr rejissyorining nomi o'zbekistonlik shinavandalar uchun sevimli bo'lib qolgan Temir Xotin spektakli orqali tilga tushgan va u bugungi kunda eng yaxshi rejissyorlar beshtaligida turadi. Sizda hayotning favqulodda manzarasini sahnaga ko'chira oladigan, aktyorlarni yulduzlik porlashiga hissa qo'shadigan, ba'zida ularni o'ziga mos rollarni kutishga majbur etadigan rejissyor haqida savol bormi? Bugun O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan san'at arbobi, mashhur teatr rejissyori Olimjon Salimov misolida bir qator savollarga javob topamiz. Yaxshi bir ishingiz bo'lsa, yaxshi qiladigan ishingiz, yaxshi bir rejalaringiz bo'lsa, menimcha yosh juda ham sizga xalaqit beravermaydi. Yoki ishingiz yurishmasa, yoki bo'lmasa shunday sizni ruhlantiradigan bir ijodiy bir qo'lingizda bir yaxshi narsa bo'lmasa, albatta charchatadi, u odamni toliqtiradi. Xudoga shukr, men hali birma-ketin ishlarini, yaxshi bir tanlagan ishlarimizni bajarayapman qo'limdan kelganicha. Shuning uchun ham men yoshimni, yoki bo'lmasam bir charchog'imni, yoki bo'lmasam bir qandaydir bir xastalik, yoki bo'lmasam aslan o'ylamayman, u banga unchalik xalaqdan bermaydi. Hozircha Xudoga shukr. Yuzga yaqin spektakllarni o'zbek va dunyo sahnasiga olib chiqqan bu rejissyorning bolaligi Namangan viloyatining Kosonsoy tumanida o'tgan bo'lib, u oiladagi 8 nafar farzandning biri edi. Bundan tashqari, o'sha urushdan keyingi paytlar bo'lganligi uchun ham endi qiyinchiliklarda shu onamni ham shu o'zlariga yarasha bir qarindoshlari, otamni ham qarindoshlari biz bilan birga katta bo'lganman. Juda katta edi, qarib ko'r 10-15 kishi. Yuradigan bir oilada katta bo'lganman. Men o'g'illardan ikkinchisi, farzandlardan to'rtinchisi bo'laman. Xo'sh, otini nima qo'yamiz? Barchinoy. Yo, sen darrov unday chiqdimada, bizda boshqa niyatlar bor. Qiz yaxshi-da. Qiz bola onasiga yordamchi bo'ladi. Yo, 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 yo. Avval o'g'il bo'ladi. Men hatto otini ham qo'yib qo'yganman. Xush vaqt. Mana odam quloqni bolasi bo'lgan, buvam juda katta shu paytda birada katta boy bo'lgan. Qosimboy bu qaribki bir Qarg'ona vodiysida katta bir yerlari bo'lgan, shu Qo'qon xonligidagi nimalardan bir obro'si bo'lak bo'lgan odam bo'lgan. Endi Sovet davrida shu yerlar tortib olib quloq qilingandan keyin qamalgan. Keyin undan keyin uni daraksiz yo'qolib ketgan buni buvamiz. Aka-ukalar ham, otam ham, boshqalar ham shu qayerda ukalar qayerdir qochib ketganlari bor. Endi odam juda katta haligi ilmli odam bo'lgan. Lekin Sovet mamlakati ularga hech qanaqa ish bermagan. Juda ham g'aribligida katta bo'lganmiz. Mehnat qilib katta bo'lganmiz. Shuncha-muncha paytlarda bizni kamsitilardi. Otam ham kamsitilardi. Quloqni bolasan deb aytilardi. U kelib qaysi ma'nodadir kimlardir orqali bizga yetib keladi. Qahramonimiz ta'kidlab o'tganidek, sharoit taqozosi tufayli oilaning barcha a'zolari mehnat bilan band edi. Bu vaziyatlar esa yosh olimjonni tarbiyalagan, chiniqtirgan deb bemalol ayta olamiz. Katta opamiz uyga har kun mana shu ro'yxatni qiladigan ishimizni rasmiysangiz, ya'ni bo'lsam jadvaldan chiqarib qo'yardi. Kim qaysi ishni bugun bajaradi, qayerga boradi, kim nima qiladi, kim mol boqadi, kim o't olib keladi, kim o'tin yoqadi, kim uyda nima qiladi, hammasi yozib qo'yilgan. Maktabdan keyin kelib qaysi ishni bajarishni o'zi bilardi, shu ishni bajarardi. Ishni bajarib bo'lganimizdan keyin o'sha yarim kecha bo'lardi. Juda qiyin, endi sharoit qiyin,
kurtlar bakardı, anamız mecbur kalıp kurt alıp gelirdi. Uyumuzda var, uyumuzun hamasını kurtlar bilen bakarlar, başka yerde durduğumuz isim de var. Bunun barikini o dalelerden, başkalarından kurtarıp gelen caylarımız var. Ulav yok, başka yok, yelkenimizi kurtarıp gelirdik. Asıl rejissyorlar için kitap okuş muhim omil sanaladı. Şu cihattan ham ular yaxshi suhbatdosh bo'lishadi. Qahramonimiz otasi Salimjon aka tufayli hali bola paytidayoq mutolaa zavqi va mohiyatini his qila oldi. Dadamiz Shayx Sonani o'qib berganlar. Jandalda qishda o'tiramiz hammamiz atrofda o'tiramiz bizga o'qib ma'nolarini tushuntirib berardilar. She'riy g'azalda yozilgan onu okup keyin bizge düşündürüp yürerdiler. Anamız uzların işleri bilen avara bulup yürerdi. Keyin keş buldu da onu şu anamızga yakmadı şu. Keyin o turguz vardılar buldu ballarım yatırlar ertege maktabı barıştılar keş buldu deyip ettiler dedem göz aynaklarını alıp kitabını yaptılar da biz ap koyduk biz istemezden kar kalıp gittik. Ertesige hemen biz avukatlarımız yiyip bugünden ki yine adamızga ko'z aynaklari bilan kitobni olib kelib berdik. Davom etib o'qib berdilar. O'qib berib tugatganlaridan keyin onam, shularni bolalaringizga o'qib berdingizmi? Shu shayxmi shu? Bir ayolga deb bir o'zini nimadan dinidan qaytsa, shuni bolalarga aytib berdingizmi? Shu misolmi shu narsani deb onamga yoqmadi shu narsa. Keyin otamız anca pauza kılıp oturdular, ettiler ki Allah Teala eğer sen beni istesen sen beni itikad kısen ben bir gün gelip sen ki özümü cemalimi kursatamam. Eğer şu peyde sen beni tanısen ben ki senin işkin düşse sana dualar ibadetin kabul kılınadı. Yok olsa tanımasından ötüp gitsen, demek o taat, ibadetin kabul kılınmaydı degenek ya. Çünkü bu şeyhke, şu Nasrani ayol kıyafasında Allah Teala uzunu cemalini kursetken. Ve o şeyh şunge şeyda bugün. Bu ayol gemez, şu cemalge, Allah'ın cemalige şeyda bugün. Çünkü şu şeyhke yazılgen degen de, biz hamamız ah bir var geldik biz. Ki şunaki talkınlı. Hale geçen ben Shayx Sonani ya camiki bulmasın ya Alisher Navoiyniki bulmasın. Şunu, şunday talkınlı kurganmasma. Fakat otamdan eşitken ben şunası. Ve bir umur yaman edebiyat okusam, kaysi bir asarını okusam, şundan en kereliğin nesini, tofalışını bir hareket kıyamam. Şunu mazmurunu, mağzını, mahiyetini, kanaka bu, yazılganıdan mı ya ondan başka derse var. Bunu kandayı düşünüş gerekenliğini, o'shanda menga dadam shu bir og'iz gaplari bilan o'rgatgan bo'lsalar kerak deb o'ylayman. Yetuk rejissyorlar qatorida turadigan qahramonimiz bolalikdan teatr yoki kinoga taalluqli odam bo'laman degan havasi yo'q edi. To'g'ri, u ijod qilishga qiziqardi. Lekin bu qiziqish boshqa yo'nalish bilan bog'liq edi. O'zim aslida rasm chizardim. Bolaligimdan ko'p rasm chizardim. Juda ham rasm ko'p chizardim. Daftarlarim boshqalar ham rasmlarga to'lib ketardi. Ba'zi paytda qog'oz ham topolmas qolardim shunga raqam. Qalam ham boshqasi ham topilmas. Bana bütün ailem, akı ülkelerim, uktuğçularım, hepsi şu rassam oladı deyip ölerdi. Şuraları yapıp gelip bana şimdi şangem ben. Rassam olamandım. Bana şu 64. yıl
teatr va rassomchilik institutilarda o'sha paytda de. Rassomlar ham o'qirdi, u yerda aktyorlar ham o'qirdi, rejissyorlar ham o'qirdi. Shunga rasmlarimni ko'tarib kelganman. Bir quchoq qalamda chizilgan, bo'yoqda chizilgan har xil rasmlarimni ko'tarib kelganman. Ketarib inusga olib kirib kirsab, o'sha paytda Vizil degan bir O'zbekiston xalq rassom bo'lardi-cha, haligi katta odam. Şu, ha, bana ne yapayım? Ben şu inisket kırıp rassam bulmak için ben. Ha, yaxşı. Hani korsatçı suratlarını, şu, bana şu yerge yayıp koydum suratları. Kara yaptı dedi, yürümeyen gibi ben buraya geldim. Tepeki üçüncü han, ihtiyacı kalıp çıktı. Şu katta maçtaki hanada divarlarda şu ne çıraylı suratlar. Haligi kalamda, akvarelde, boyoqda chizilgan suratlar to'lib yotibdi dedi. Juda ham chiroyli chizilgan. Shuni ko'rsatib aytdiki, "Bolam dedi, mana shu suratlari chizgan bolalar uyga kirmoqchi bo'ladi. Shularning suratlari dedi. Endi shularni oldida sani suratingni nima qilamiz?" Ana shu paytda birinchi marta umrimda mana shunday bir nimaga haligi muvaffaqiyatsizlikka boshqaga birinchi marta uchraganman. Endi uyimga haligi yuzga kira olmay keldim degan narsadan qo'rqib shu maslahat bilan siz boshqa fakultetga kirsangiz ham rassom bo'lishingiz mumkin, rassomlarning ichida yurib shunaqa qilishingiz mumkin, keyin o'tkazib olishingiz ham mumkin degan gap bilan keyin men shu teatr nimasiga haligi fakultetiga kirganman. Teatr va rassomlik institutini bitirgach, Olimjon Salimov aktyor sifatida Qo'qon musiqali drama teatrida o'z faoliyatini boshladi. Qo'qon teatri o'sha paytda juda ham shu o'zbek ustun teatrlar ichida bir katta o'zini o'rni bor edi u teatr. Katta-katta Zanjirida Mirzatov degan aktyor bor edi. Haligacha men shunga o'xshagan, yaqinga o'xshagan aktyor topa olmayman. O'zbekiston xalq artisti bir umr shu Qo'qon teatrida ishlagan. Ben o adamın şu insani hislatları, icadi hislatları yüzde çok dikkatli biz gibi maktab bugün. Şuna kadar adamlar. Hacı Kurban Nazarov degen maşhur rejissörün doğru da baş rejissör. O kişi bizi rejissörle kılıp spektakler koyardı. Yüzde bana şu tiyatrge koprak kırışımge onu bir sırlarını koprak organışımge men de şu Qo'qondagi şu bir yaxshi mana shunday bir katta ustoz adamlar va shu bilan birgalikda şu teatrdagi muhitni o'zi menga ko'rsatdi. Juda yaxshi muhit bo'lgan. Odamlarning bir-biriga munosabatlari ba'zi paytda hozir shu teatrlarda shu topa olmasdan men qiynalamanki. Nima uchun mana shu juda ham samimiy odamlar. Hatto o'sha yerda meni uylantirib qo'yib, to'ylarimni teatrda qilib shuna qilib qo'ygan odamlar hammasi juda ham yaxshi. Bironta men bir yerda bir nimani ko'rmaganman. Qo'qonda keyin Farg'onaga bordik. Farg'ona teatrida, Farg'onadan keyin Toshkentga keldik. 15 yil davomida aktyor bo'lib ishlagan qahramonimiz 1977-yildan boshlab rejissyorlik yo'liga o'tdi. Buning uchun u Moskva va Toshkentdagi maxsus kurslarda tahsil oldi. Ko'pchilik unga aktyorlikdan voz kechganligi haqidagi savolni berishi tabiiy. Xo'sh, nega shunday bo'ldi? Bilmadim ben. Juda yaxshi aktyor bo'lmagan bo'lishim kerak deb o'ylayman deb o'zimcha. Lekin yaxshi rollarni ijro qilganman. Qilgan ishlarim o'ziga ma'qul kelardi. Qolganlarga ham ma'qul kelardi. Lekin nimagadir shu ko'ngil to'lmas edi. Ba'zi paytda men rostini aytaman. O'sha men bilan ishlayotgan rejissyorlar qilgan ishini boshqacharoq qilish mumkin bu narsani. Bunaqa boshqa talqinim qilish mumkin desam, ular meni haligi qattiq nima qiladi. Sen aktyorsan, sen jim o'tirgin, biz o'zimiz qilamiz. Odam ba'zi paytda quvonishib ketadiki, yaxshi bo'lishi mumkin bu narsani boshqa tomonga burib yuborgandan keyin ba'zi paytda alam qilib, bo'lmasam men ham rejissyor bo'laman degan nimalarim bo'lgan bo'lishi mumkin demoqchiman men. Kişler kalın, kışı gün kışlar kalın.
Gerçi Olimjon Salimovni Temir Xotin spektakli rejissyori sifatida kashf qilgan bo'lsak-da, u o'zi ilk bor sahnaga olib chiqqan boshqa asarni mehr bilan esga oladi. Rejissyor bo'lib Qo'qondan Farg'onaga o'tganimda birinchi spektaklni Chingiz Aytmatovni sohilga qarab chopib ketgan g'alapar shu qissasi asosida o'zim intervyu qilib spektakl qo'yganman. Shu spektakl albatta bu Temir Xotinga o'xshagan, boshqa spektaklga o'xshagan mashhur bo'lgan emas. Lekin haliyam menga shu hozir shu yoshga kirgan bo'lsam ham menga eng aziz bo'lgan, eng menga shu ko'nglimga yaqin bo'lgan spektakl shu bo'ladi. O'sha Burxon boboni o'ynagan O'zbekiston xalq artisti Solih Ahmedov degan odam bu o'sha paytda Farg'ona vodiysida pasti legenda, ya'ni bo'lmasam bir hayratlanarli odam edi o'sha narsa. Shu odam bilan ishlaganman. Kechasi shu to'kunlarni yechib charchab o'zi yoshib qatta shunga tushidagan shularni ishlash. Men ulardan boshqa narsani talab qilganman. Ular shu haligi esizda bor, haligi qayiqda qoladi, to'lqinda qoladi u nimalar. Ularni yiqilib tushishi, bo'lmasam to'lqinlarda qolib shu odam shu yoshda shuni bajarardi. Biror marta mana uni qiynamang, men buni qila olmayman deganini ko'rganmas. ...1983-1993 yıllarda Farg'ona viloyat teatrida bosh rejissyor bo'lib ishlagan Olimjon Salimovning yorqin, shovshuvli spektakllardan biri shubhasiz Temir Xotin edi. Nega sizga hayvonning nomini qo'yishgan? Qo'chqor, bu qo'yning erkagi-ku. Nima deydi? Haliki biz, yo'q, men odam erkagi, men daromad ham. Temir Xotin teatrda, Farg'onada hattoki premyera uchun joy topolmagan. Biz Qosonsoyda o'sha o'zimizni tug'ilgan joyimda bir ukamni kolxozning raisi edi, kolxoz raisi klubida borib premyera qilganmiz Temir Xotinni. Birinchi qatorga onamizni o'tkazib qo'yib, 8 ta falon tukatda qilgan Temir Xotin shu odam bo'ladi deb shunga bag'ishlab qo'yganmiz spektakl. Sharoitlar bo'lmagan, lekin yaxshi odamlar bo'lgan. Yana kuylar. Bolimiz. Bolalar ekan. Bolalar ekan. Biz teatrga borsak, sahnada ijodiy jamoa mehnatining oxirgi natijasiga guvoh bo'lamiz. Spektakl yoqsa, baribir birinchi navbatda aktyorlarga gul tutamiz. Ammo aslida bizni ularga ishonishga majbur qilgan rejissyor sahna ortida qolishni ma'qul ko'radi. Ana shunday imkoniyatlari hali yashirib yotgan odamlarni, hatto juda katta san'atkor tajribali aktyorlar bo'lsa ham ularni yo'q, menda bunaqa imkoniyatim yo'q. Yoki masalan, men bu narsani qila olmayman, men boshqa narsaga moyilroqman degan odamda ham o'sha biz istagan qiralari bor. Shuni chiqarishda chiqara olmasam albatta u men charchatadi va albatta toliqtiradi. O'ylantiradi, ba'zi paytda juda katta bir nimalarga ham aylanib ketishi mumkin. Keyin bora-bora shu nimaga kelasizki, nima uchun shunaqa, nima uchun amalga oshmaydi shu narsa. Keyin biz o'sha aktyorlarni tayyorlayotgan paytimizda, shu san'atkorlarni o'qitayotgan paytimizda demak bir xatolarga yo'l qo'yganmiz biz. Men boshqa yurtlarda xudoga shukur dunyoni ko'p joyda kezdim. Ko'p joylarda aktyorlar bilan muloqot qildim. Germaniyada, Polshada, o'zimizni mana shu yaqin mamlakatlarda, Rossiyada, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston aktyorlar bilan ishlaganman. Ba'zi paytda o'shalar bilan ishlab turib, o'zimiz bilan solishtirib ko'rganda aytamanki, demak
Qayerda da biz xato qilayotgan bo'lishimiz mumkin. Qayerda ularga bir kerakli narsani bera olmagan bo'lishimiz mumkin biz. O'sha boshida ular tayyorlanayotgan paytda qayerdir xato qo'yilgan bo'lsa kerak. Hozir endi sahnaga kelganda ko'ydan qiynaladi. Shuni amalga oshirish uchun qiynaladi. Shu mobilni emas. O'sha kerakli hozir mana shu sahnada hozirgi rolida yoki bo'lsa hozir menga kerak bo'lgan imkoniyatlarni yoki bo'lsa hissiyotlarni chiqara olmaganidan u ham qiynaladi, chiqarolmasdan ham qiynalaman. Lekin buni yo'llari ko'p, ularni texnikasi boshqasi ko'p. Demak, qayerdadir shu xato qilamiz biz demoqda. Shularni to'liqtiradi shunaqa paytlarda. Siz ham bilasizmi bova? İçlerim zardapki tölüp gitgenini yan bilesin mi baba? Akşamları sözler, gündüzleri bozlar yürgenimi yan bilesin mi baba? Bilseyiz yuvarayım en ki hoş vaktim mi? Babacan, olmasın beni belim bükülüp, boynum yekilip kaladı babacan. Üstad ağzını eterdi ki, bitti rejissör, bitti tiyatrge juda qisqa 10 yil sig'adi derdi. O'sha 10 yil davomida qilgan narsani yoki bo'lsam qaytariladi, yoki bo'lsam rivojlanish tamomlaydi, yoki bo'lsam regress bo'lib undan yomonga aylanib ketishi mumkin. Shuning uchun ham shu 10 yil shu yetarli deb shunaqa derdi. Lekin bu sabab emas, albatta boshqa sabablar ham bor. Savolingiz boshida aytdingizki, nima siz chatada? Iqtidorsizlik. Shu hamma teatrda bo'ladi. U teatr da shu odamlar bor ekan, u potensial rejissyorning dushmani bo'ladi. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Ularga siz bir rol berasiz. Siz ular bajara olmagandan keyin siz uni chetlashtirasiz yoki undan keyingi spektaklda rol bermasangiz, u siz uchun tezgi bomba bo'lib kiradi. Shu bomba yuradi siz uchun tezgi. Va xohlagan paytda portlashi mumkin. Shunaqa nimalar haligi bombalar portlagan. Başka bir gün şuna kadar sebepler yan var. Tiyatrdan rejissörlük yetişi cüde bu anlamlı inerse bu. O yüzden o bu miydi bu nasıl? Tiyatrdan rejissörün iktidarsızlık, yani şimdi bir yaman nesiler, bir kadede bir ikir çikirler, yani bu mağur gepler, yakın olsam ana şu nesiler haydi. Qahramonimiz 1993-2011-yillarda Respublika yosh tomoshabinlar teatrida badiiy rahbar bo'lib ishlagan. Bu teatr jamoasi bilan bir qator spektakllarni sahnaga olib chiqdi va u spektakllar xalqaro festivallarda g'oliblikni qo'lga kiritdi. Keyin esa uning mazkur dargohdan ham ketishiga to'g'ri keldi. Yashirmayman, har bir teatrda o'zim ixtiyor bilan ketgan emasman. O'zim ixtiyorim bilan bo'ldi, men bo'ldi ketgan emasman. Meni ketkizishgan. Bu fakt bu. Yok, hozirgacha Xudoning qudrati bilan ana shu narsalar bilan men hali ham kelishgan emasman. Kelisha olmayman. Hech qachon ular bilan teng kelishni istamayman. Men o'sha zahoti men u yerdan ketaman. Qo'qonda ham xuddi shunday bo'ldi, Farg'onada ham xuddi shunday bo'ldi, yosh tomoshabinlar teatri xuddi shunday. Yosh tomoshabinlar teatrida juda ko'p shunaqa yoz-yozlar ko'payib ketib qoldi. Bir kun ancha o'tgandan keyin bir og'aynimiz aytdiki, "Olim aka, men sizga bir qog'oz ko'rsatay" dedi. Ko'rsatdi. Daftarning varaqlariga yozilgan bir to'r varaq, ikki tomoniga yozilgan xat. Endi unga yozish uchun katta nima kerak? Tagida bir 16 ta 17 ta odamlarning nomlari va uni haligi qo'llari bor. Shundan 6 tasi meni o'zimni shogirdim bo'lib chiqdi. O'zim o'qitgan shogirdlar. Ularni 4 yil o'qitganman. Teatrga qabul qilganman, uylantirib qo'yganman, joylarini nima qilib qo'yganman. Shular o'sha xatga qo'l qo'yibdi. Qanaqa qilib o'shandan keyin boshqalari qo'yaverdi. Men undan keyin teatrga kira olgan emasman. Bo'ldi, o'sha kuni mening oxirgi kunim bo'ldi. Bo'ldi, men buni ular bilan olishib nima uchun yozding? Haligacha men ularga aytmayman buni. Birontasi chaqirib olib, nima uchun shunaq qilding, bolam deb aytib so'ragan emasman. Bo'ldi shu, tamam. O'shunga nima qildingmi? Demak, sani nima shunaqa. Bo'ldi, shu o'sha bilan tugadi. Matiyatdan o'sha zahoti ketganman. Undan keyin bir kun toki vazirlikni meni bo'shatish to'g'risida yo'lmasam arizam qo'l qo'yib berish to'g'risidagi narsa ham kutgan emasman.
Ben ketkenimden ki yana 15 günden ki nimaligi buyruq chiqqan ketkenimden. Ben tiyatroga bora olmay qolasiz odam. Qanaqa kiras u yerga endi? Tamasha bundan tiyatrga ketganimdan keyin o'zimga so'z berganman, bo'ldi, bo'ldi. Men spektakl qo'yaman, lekin tiyatrga bormayman. Spektakl taklif qilsa, tiyatr men borib qo'yib beraman. Lekin boshqa men tiyatrga men bosh bo'lib, ular bilan birgalikda bir joyda nima qila olmayman. O'zim spektaklni qo'yaman, ketdim, men vaqtinchalik kelgan odamman, ketaman. Shunga men o'zimga so'z berganman. Lekin shu Bahodir Yo'ldoshov, xudo rahmat ko'kishman, juda yaqin edik biz. Bir-birimizga gapimizni o'tardi. Shu odam menga kelib aytdiki, mana shu teatr ancha abgor bo'ldi. Juda ham shu hozir ahvoli shatoq, shu olimjon borib shu teatrda bir ikki yil ishlab bersang, endi ko'tarish kerak shu teatrni boshqa qilish kerak deb aytganda ham men avval ko'na olmadim. Kelib keyin vazirlikka, vazirga, boshqasiga aylanib ketgandan keyin to'q katta-katta odamlar aytdi, keyin men rozi bo'ldim. Çünkü benim için en güzeli sensin azizim. Sensin. Yok azizim. Benim en mehribanım fakat sen. Yok sen benim mehribanım. Sensin azizim. Bu sürpriz. Şu basa girelim. Katta avlod vakillari mashhur san'at darg'alari Sora Eshontoreva hamda Nabir Rahimovlar birgalikda bosh rolni ijro etgan G'ariblar spektaklini yaxshi bilishadi. Hamisha dolzarb mavzu. Ota-ona va farzandlar o'rtasidagi munosabat haqidagi ta'sirli sahna asaridan haligacha xalqimiz teleekran orqali bahra olib kelmoqda. Olimjon Salimov mazkur asarni Omon bo'ling azizim nomi bilan yangicha talqinda sahnalashtirdi. Rejissyorning aytishicha, ikkilanmasdan bunga qo'l urishning bir sababi bor. Katta vazifada lavozimda ishlaydigan bir odam kelib bir joyda bir hikoyani aytib berdi-da, men bir qariyalar uyida bo'ldim. Hozir borsam o'zbeklarning o'zi to'lib ketibdi u yerda. Ota-onalarini shu hovlisiga katta jip mashinalarida kelib ota-onasiga narsa tashlab ketadi. Shuni ko'rib men chiday olmadim. Shu narsa bir vaqtlar qo'yilganda yana boshqatdan qo'yish kerak degan taklifni berdi. Teatr shunga ko'ndi. Men bilardim endi Bahodir aka bir vaqtlar shu Nabaka, Sora opa juda chiroyli o'ynaganlar bu narsani. Albatta endi uni qaytarish bo'lmaydi. Men u spektaklni men ko'rganman. Hatto shu jarayonlarda ham bo'lganman. Lekin qaysi ma'nodir shuni qaytarmaslikka butunlay urg'ularni boshqa qo'yishga harakat qildim. Butunlar boshqalar. Bu yerda nimalarni ko'proq qilgan o'sha men hozir ham ko'rsatiladi Nabaka bilan shu Sora opa o'ynagan spektaklda ko'proq o'sha bolalarni haligi bolalarni mana shu ota-onasiga bo'lgan mana shunday muomalasi munosabati odamni shu o'zbeklarni qiy dedi-da nima uchun ota-onangni shunaqa ahvolga solasanmi deb aytadi-da o'sha paytdagi munosabat shu bo'lgan mana spektaklim teatrda qo'ygan spektaklim ota-onalar emas shu sharoitda mana shu narsani yuzga kelgan sharoit to'g'risida bo'lgan nimaga sabab bo'lgan biz nima bo'lgan biz bu ikkita cholkamburni ko'rib unga rahmimiz keladi deb voy bechoralar beshta farzanddan shuni ko'rdi bitta uyiga sig'madi shunaqa deymizda bu shu farzandlar o'zidan o'zi shunaqa bo'lganmi yo sabablari bor bormi sabab nima uchun shu ota-ona bir biriga mehri juda baland bo'lgan odam bir birsiz yashash mumkin bo'lmagan odamlarni farzandlari shunaqa bo'ladi nima bo'lgan qayerda bu haligi ajralish paydo bo'lgan nima uchun u shunaqa bo'lib qolgan davr bu o'zi yo oiladagi bir narsani ko'rmaganmi nima uchun mehr yo'qolgan man ko'proq shunga ahamiyat berganman manda aktyorlar juda ham muhim emas u yerda mana shunday urg'ular juda ham muhim edi hattoki o'g'illardan bittasi shu oxirida shu ota-onasini ahvoliga
tushganam bo'ladi. Uni farzandi, uni nevarasi aytmoqchiman. Bu otasiga qanday muomala qilayotgan bo'lsa, u shunday muomala qiladi unga. U ham aytmoqchimanki, u ham ertadan keyin uysiz qoladi va ko'chaga haydaladi. Shunaqa bo'ladi. Bu az shunaqa bir dunyo, shunaqa qilishi. Demak, qayerdadir bu bolalar katta qilayotganda hushyor bo'lish kerak bo'lgan joyda. Qayerdadir demak, shunga imkon bermaslik kerak bo'ladi. Shuni axtarganman, farqi ikkasini spektaklni shundan iborat. Biz poyezdga ko'proq umr berganmiz, mana spektaklim davriga. Poyezd bu baribir bir kunmas, bir kun sizni bekatingizga keladi, eshigini ochadi, siz unga kirasiz va sizni oxirgi bekatingizga olib borib qo'yadi. Ishon azizim, men seni xotining bo'lganimdan nihoyatda baxtiyorman. Men sen bilan doimo faxrlanganman. Mening mehribonim. Hayotimizda neki ro'y bermasin, ular bizni haqiqat bilan hisoblashga o'rgatishi kerak. Jumladan yo'qotishlar ham, sotqinliklar ham. Ma'zaldan buni bu haligi kasbga kirmasimdan oldin bolaligimdan ham men shu mana shu odamlarni xislatdan nafratlanaman. Hech qachon juda o'zimni majbur qilganib paytimda ham o'zim kechira olmayman. Kechira olmayman shu narsani. O'zimni ichimda aytaman, o'zim mayli bu. O'sha men sizga aytgan nimalardan shogirdlarimdan bittasi bir vaqtlar qarasam uyim atrofida aylanib yuribdi. Chiqib menga ustoz men bu vaqtlar sizga yomonlik qilganman. Ko'p narsalarni noto'g'ri qildim. Ishlarim yurishmayapti. Odamlar sani shu ustozingga shuni ishni qilgansan, shunaqa bo'lyapti deb aytyapti. Borib kechirim so'ra deyapti. Men kechirim so'ragani keldim degan. Voy, men sani o'sha paytda kechirganman. Endi o'zing sen o'zingni tozalashing kereksan. Men kechirib bo'lganman, men boshqa tomon. Sen o'zingni o'zing tozalashing kerak. Meni kechirganing bilan sen toza bo'lmaysan. Ertadan keyin yana o'shanaqa narsani qilishing mumkin. Agar senga maktab bo'lgan bo'lsa shu narsa, ishlaring yurisha olmayotgan bo'lsa va sen shuni ko'rgan bo'lsang, sen o'zingni tozalagin. Sen bir narsadan o'zing voz kechgin endi. Odam o'zini kim ekanligini bilish juda qiyin. Odam o'zini kimman deyish savolga javob berishi juda qiyin-da. Mani kimman o'zim men o'zimman. Yo'q, men hozir birov meni maqtaydi, men to'g'rida kitob yozadi, men to'g'rimda mana shunaqa bir ko'rsatuvlar qiladi. Meni maqtaydi, hamma joyga borsam nima qiladi? Demak, men o'zimni osmon polakda bilib kim ekanligimni bilmayman. Ha, men shunaqa deb yuraveraman. Demak, meni menga bergan baholarni sizlar bilgansizlar. U asl meni bahoyim emas. Bu mana bu bunaqa bu bunaqa deb odamlarga baho beradi. Odamning o'zini asl kimligini, kimga qayerdan kelib chiqqanini, mohiyatini tushga odam qo'rqadi pasbek. Biz qo'rqamiz shu narsadan, nuqtai nazardan qo'rqamiz. Ishimizga kirishga va o'zimizni kim ekanimizni tan olishga pasbekda qo'rqamiz. Yiqilmaymiz ham, yaqin ham bormaymiz. Ha, mana shunaqa bo'ldi. Gazetada men yaxshi yozildimmi, men to'g'rimi? Demak, men yaxshi odamman. Men o'sha odamman. Men haligi menga shunaqa unvon berildimi deb men katta odamman. Yo'q, sen yaxshilab qarab turing, ham shunaqa emassan sen. Sen ichida boshqa narsalar bor yana. Undan yaqin boshqa qo'rqamiz. Shuning ham haligi basketda odam hech kimga bildirmasdan ham men kimman degan savolni berish kerak. Qayerdan keldim va kimman men bo'lsam. Hech kimga eshitirmasdan bo'lsa ham o'zining asosiy bahosini berish kerak. Bahoyim shu yerda men. Qolganlari hammasi yopishtirilgan. Bizi san'atkorlar, bizi mamizni vazifatda o'zimizni kimligimizni bilishimiz va o'zimizga to'g'ri baho berishimiz juda ham muhim deb bilaman. Shu qishloqdagi bolalarning mehri bizi hovlidagi zardoliga tushgan.
Nima bo'lmasa qishloqda boshqa sardori yo'q. Bobosi? Tarlonni qayerga yashirib edi? Aytsin. Men o'zim qarab turaman. Qahramonimizning bugungi kundagi baxtiyorligi sababi nabiralari bilan bog'liq. Darvoqa, u umr yo'ldoshini Qo'qonda ishlab yurgan kezlari topgan. Hozir shu haqda aytib beradi. Javlon Toshqojayev degan rejissyorimiz bo'lardi, bitta radio ishlarida tanisizlar u qadam. Shu borib Sud degan bir spektakl qo'ydi debdi Qo'qonda. Men bergan rol o'tirib shu sekretar bo'ladi, yozib turadi shuni. Shuni bergan xolos. Gapim ham, so'zim ham yo'q, o'tirib yozaman xolos. Endi u o'zi aslida bir yosh qizni shu xaloq bo'lganligi to'g'risida. Shuni axtaradiki, nima hal bo'lgan. Shunda bizi shu nimamiz rejissyorimiz ayollari bor, Sharof Botxonov degan. Ana shu meditsinskiy uchilishida o'qiydigan bir qizni olib kelib shu guvohlik beradigan nimani o'ynatgan. U aktrisa emas. Lekin shu birdadagi hammamiz qoyil qoldigan deganda shunda. Shunaqa esimda shunaqa chiroyli narsa bo'lganida hammamiz hayron bo'lib qoldik. Hammamiz mahliyo bo'ldik. Men mahliyo bo'lmasam qoldim, shunda uylanib qo'ya qoldim. Haligacha shunaqa esimizda bor. Nima qilganmiz? Da, Qo'qonda uylandim. Farzandlarim Qo'qonda tug'ildi. Bir o'g'il, bir qizim bor. Qizim katta o'qishlarini bitirdi. Berlinda o'qidi, Amerikada o'qidi. Hozir Londonda yashaydi. Angliyada yashaydi, o'sha yerning fuqarosi. Nevaram bor bu yerda. Bu yerda o'g'lim bor. O'g'limdan ikkita nevaram bor, bu yerda, bu yerda men bilan yashaydi. Ortda qolgan daqiqalar ichida O'zbek teatrining yetuk rejissyori, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi, fidokorona xizmatlari uchun ordeni sohibi Olimjon Salimovning hayot mazmuni teatr ekanligini angladingiz. Bu ijodkorni O'zbek teatriga kerak ekanligini hamda uni asrash zarurligini anglagan bo'lsangiz, unda sizdan minnatdormiz. Bir faylasuf aytib bo'lguncha yerni tortish kuchi bor. Odam yerda turadi. Va aytadiki, modomiki odamni yerni tortish kuchi bo'lsa, demak yerdan ko'tarilish ham qodiri bo'lish kerak. Yerdan ko'tarilish ham qodiri bo'ladi. Ba'zi paytda shunaqa yerdan ko'tariladigan paytlar bo'ladi san'atkorda, yaxshi san'atkorda bo'ladi. Yaxshi asarlar qo'yganda, yoki bo'lsa birinchi farzandingiz tug'ilganda yerdan ko'tarilasiz, deya ozginasiz. Xursand bo'lib yerdan ko'tarilasiz. Mana nevaram Londondagi nevaram mana shu maktab bitirdi. Maktab bitirib 27 ta fandan 27 ta imtihon topshirdi. Shu 27 dan 22 tasini eng oliy darajada va Londondagi maktablar ichidagi spiskalardan 10 taligiga kirdi shuni va Oxford universitetiga qabul qilindi. Shu mani qanaq ko'tarmaydi. Men bugun xursand qilyotgan, men bunga rozi qilyotgan mana shu narsalar bo'lsa kerak. Va hayotim, uyimdagi hayotim va ijodiy hayotim. Mana bugungi yurgizayotgan narsa. Mana ertadanki keyingi bo'lgan qilgan ishlarim albatta, u orqada qolgan ishlarim. Va Xudoga shukr, oldimda birikta narsalar bor. Shuni qilaman deb intilishim bo'lsa kerak xolos. Va balandparvoz so'zdir, lekin aslida shu Shqaro parvona yo'q bulbulga chun ham kavdi.